Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Ishxonalarga, korxonalarga ishlab chiqarishga yoki uy xo'jaligiga olib ishlatish uchun svarочный apparatimiz yetib keldi. Ko'rib turgan svarочный apparatlaringda bugun sizlarga qisqacha video obzorlarini qilib, narx-navolarini aytib o'tib ketamiz. Kanalimizga podpiska bosib qo'yaverasizlar. Kanalimiz obunachilari uchun aytilgan narxlardan chegirmalari mavjud bo'ladi. Do'konimizga 380 volt tokka ishlaydigan hamda 220 volt tokka ishlaydigan variantlaridan olib kelib qo'ydik. 1400 amperlik Pro variantdagi elektrod eritishga mo'ljallangan 3 faza hamda undan katta volt toklarga ishlaydigan apparatimiz yetib keldi. Katta ishxonalarga, korxonalarga yoki ishlab chiqarishi bor akalarimiz uchun bemalol olib ishlatsalaring zo'r effekt beradigan apparatimiz bo'ladi. 5likkacha, 6likkacha bo'lgan elektrodlarimizni bemalol eritib beraveradi. O'zini elektrodlarini legirovka qiladigan forsaj rejimlarigacha mavjud bo'ladi. Amperajlarini o'zini tablolarida ko'rsatib turadi, bemalol legirovka qilib ishlatasizlar. O'zini ichidan komplekt derjaklari, massa kabellari hamma yo'g'i qo'shib beriladi. Garantiyasi 1 yilga beriladi. Apparatimizning narxi $460 dan bo'ladi. Kanalimiz obunachilari uchun arzon narxlarda qilib beramiz. Hamda Boda brendidan universal svarочный apparatimiz yetib keldi. Nimaga universal? 220 volt tokka hamda 380 volt tokka bemalol ishlab beraveradi. Qaysi volt tokka ulasalaring ham apparatimiz bemalol ishlayveradi. 4likkacha bo'lgan elektrodlarimizni konkretniy hollarda bemalol eritib beradi. O'zini amperajlarini legirovka qilib bemalol ishlataverasizlar. O'zini ichidan komplekt derjaklari, massa kabellari chiqadi. Apparatimizga ham 6 oy garantiya beriladi. $270 dan dastavkalari bilan 12 ta viloyat bo'ylab qilib beramiz. Garantiyalari aytib o'tganimizdek 1 yilga beriladi. Hamda Impuls brendidan Germaniya texnologiyalari asosida ishlab chiqarilgan 220 volt tokka ishlaydigan apparatimiz 400 amperlik variantda bo'ladi. Forsaj rejimlarigacha mavjud bo'ladi. Amperajlarini bemalol 400 ampergacha ko'tarib foydalansalaring bo'ladi. 4likkacha bo'lgan elektrodlarimizni konkretniy chiroyli hollarda quyib berishga mo'ljallangan bo'ladi. Apparatimiz Germaniya texnologiyalari asosida Xitoyda ishlab chiqarilgan bo'ladi. 8 ta konditsionerli 24 soat ishlasalaring ham apparatimiz umuman qisib ketmaydi. Kimga qanaqa svarочный apparat kerak bo'ladigan bo'lsa, kelaverasizlar. Manzilimiz Qo'qonda joylashgan qurilish texnikalari va svarka apparatlari do'koni bo'ladi. Video tagida nomerlarimiz mavjud. Aloqaga chiqib zakaz bersalaring, 12 ta viloyat bo'ylab dastavka xizmatlarimiz mutlaqo tekin hollarda amalga oshiriladi. Kanalimizga podpiska bosgan obunachilarimiz uchun arzon narxlarda qilib beramiz. E'tiborlaring uchun kattakon rahmat. Bugungi video obzorlarimiz shulardan iborat edi.